inson qandaydir fe'li tor bo'lib qoladi o'sha paytda mehmonni yaxshi hurmat qilishlikni bir esga olib unda ajr bor unda savob bor bir go'zal hikmat borda mehmon kelgan xonadonga fayz kirishi bor buni hammamiz yaxshi bilamiz mehmoni bor xonadonda fayz bo'ladi u sizni haqingizga duo qilib turib ketishadi mehmon kelgan xonadonga farishtalar yog'adi bu mazmunda rivoyatlar bor o'shaning uchun muhtaram azizlar mehmon kelganda og'rimasligimiz kerak mehmonni hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak toki bu bizning iymonimizning taqozosidir ba'zi paytlarda ayollarga malol kelib qoladida erkaklarga malol kelib qoladi mana hozir hadisda aytilyaptiki bir kun mehmon deyapti ayniqsa shaharda toshkentda bir kun mehmon qilish degan narsa juda yam kam ya'ni kelib yotib qolmaydi uch kungacha kelib yotib qolish mumkin ekanda mehmon mehmonni kutib olyapsizmi ochiq chehra bilan kutib oling uni oldida assalomu alaykum yaxshimisiz deb turib orqasidan abbo bu mehmonlardan ham qutulmadim desangiz qalbingizda de alloh taolo bilib turibdi hech narsa bermaydi sizga alloh taolo bizni dinimiz samimiylik dini bizni dinimizda qalb bilan insonning tashqi birlashsagina shu ibodat shu savob bo'ladi bo'lmasa hech narsa bo'lmaydi u munofiqlik bo'ladi mehmonni oldida ikki qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib ta'zim qilib turib ketgandan keyin qutuldimi e desangiz munofiq bo'lasiz Samimilik gerek.